Mana shu qo'limda turgan garmdorini qo'qonliklar qalampir deydi. Toshkentda buni garmdori deydi. Hozir biz aeroportda oldida Toshkentdamiz. Usta akalarimiz bu yerda tirikchilik tom yopyapti. Bu garmdorini bunga qanoat qilmasdan aka buni ko'rsating, bir buv olib kelyapti aka. Qo'qonliklar qalampir bilan yuradida o'zi bilan. Endi bu videomizda hozir kimdir spalnisda dam olib yotib, kimdir kafeda yo restoranda, kimdir avtobusda, kimdir taksida, kimdirni kutib o'tirib ko'rayotgan bo'lishligi ham mumkin-da aka. Kimdir o'sha ish qilayotgan joyida ko'rib turgan bo'lishi ham mumkin. Havolar sovib qoldi, mana ko'rib turibsiz aka, bitta salafani totib olib, bitta lesani qo'yib, mana shunaqa joylarda yotib, bolamni baqaman, oilamni bitta kamini qilib beray, ota-onamga hech narsaga muhtoj qilib qo'ymay deb tirikchilikdamiz akalar. Shu videomiz bitta like bilan podpiskaga arzimasa agar, aka uchirib qo'yavering, bosyapmiz hammasiga like, podpiskani, boshqacha videolarga ham. Joninglar sog' bo'lsin, tom xizmat xizmatinglar.